Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men Soliha. Hozir YouTube'da, ya'ni internetda dolzarb mavzulardan biri bu Toshkent shahar hokimligi Jahongir Ortiqxo'jayev hamda jurnalistlar bilan bo'layotgan muammodir. Biz ham bu muammoni chetlab o'ta olmadik. Ham bloger sifatida, ham jurnalist sifatida bu narsani sizlarga ko'rsatib berishga harakat qildik. Tushunishimiz bo'yicha Toshkent shahar hokimligi Kun.uz jurnalistlari bilan kelishmovchilik bo'lgan va bunda Toshkent shahar hokimligi shunday dedi. Keling, hozir audio zapisni eshitib o'tsak. Bir hafta oldin men zavodimda ishlab chiqargan mahsulotlarni to'xtatib so'radi. Monopol artist dabdalagi. Bir haftadagi 10 ming dollar bersang, o'sha mahsulotni maktab chiqadi, reklama asosida deydi. Ani kto vobshe? Ani tvoy arbashnedmi? Onani bolasimi, bularni itti bolasimi? Принцип yo'q, iflos bedavali. Petukli kelib turibdi, hamma odam kelib o'zichalik hammani isboqga qo'yadi. Я могу так сделать, что вас махалля не принимает. Это я смогу. Как могу сделать? Ваши родители издевались. Я так могу сделать. Ваши соседи курочканинан курбанат юарып қалышмыкка. Я могу это сделать. Что, мне трудно, что ли, вас объявить геем? Это легко. Легко. Свобода слова. Я за 6 секунд вас посажу на одну такси с геем, и все. Фотографируют, и вас объявляют геем. Yoqadim rahbarimizga. Yoqmaydimi? Mani o'zingiz ham tamom. Я могу это делать. 6 секунд могу сделать. Организовать могу. Или сомневаешь? Что трудно? 2 кун, 3 кун битти, мен сага уйдан чыгып кетлариң. Yo'qolib qollariң. 3 кун. Бе сабап битти, уйдан чыгып кетлариң. Вы хотите это? 3 кун мог бы. Сам мачинчик. О, сам кремесан. Hiç kim qabul olmaydi, etib qo'ysan. Hiç kim o'tib yozishadi, bir haftadan keyin unutishadi. Bo'l, aqadir cho'kib o'lganda, cho'kib o'tgan kursi so'z ichadi. И все, hayot shunaqa. Shuning uchun лучше с нами работайте, если у вас какая-то проблема будет, помогайте нам, чтобы мы решили эту проблему. Mana aziz yurtdoshlar, audio zapisni ham eshitib o'tdik. Nima sababdan bunaqa bo'lyapti? Nima sababdan Toshkent shahar hokimi bunaqa deyapti? Bu hammamizga qiziq bo'ldi menimcha. Tushunishimiz bo'yicha Toshkent shahar hokimligi Kun.uz jurnalistlari bilan o'rtasida kelishmovchilik bo'lgan va bu kelishmovchilikni hal qilish maqsadida suhbat o'tkazilganida menimcha Jahongir Ortiqxo'jayev, ya'ni Toshkent shahar hokimining jahllari chiqqanidan bu gaplar aytib o'tilgan. Yana aziz yurtdoshlar, shu borada Qalampir o'z muxbirlari bilan bo'lgan suhbatni ham ko'rib o'tishingiz mumkin. Bunda shahar hokimi aytmoqdaki, ekspertizangiz bormi? Men tushunishim bo'yicha kerak bo'lsa Hojiboy Tojiboyevni ovoziga o'xshataladigan odam ham top bera olaman demoqdalar. Bu gapi bilan aytgan gaplaridan tonmoqda, ya'ni bu menmas demoqchilar. Endi bunga har kim o'z fikrini bildiradi. Va bu narsa YouTube'da, internetda keng tarqalganidan keyin har bir bloger o'z fikrini aytib o'tdi. Shu borada Yulduz Usmonova ham shunday dedilar. Voy yigitlar, kasalaring tilloga to'ldirlar. Men achchig'im kelib qarayapman sizlarga. Kasalaring to'lib ketsin tilloga. Qachongacha bir-birimizni so'g'layamiz? Mana bu Toshkentda mana bitta qurilishlardan ko'rsatinglarmi? Toshkentda qaysi burchagiga qarama qurilish bo'lyapti, lekin bitiyapti. Toshkent City changayotdi. Oho, qachon bo'ladi dedik. Jo'raganlar ichida men ham bordim bir paytlar. Bitti. Go'zal. Naqadar go'zal shahar bo'lyapti. Men aytmoqchi bo'lganim, hammani yomon ko'rsang o'zbegim, kim qoladi? Toshkentni kim yaxshi ko'rib tutni tikadi? Bu odamni artelini yomon deyapti. Mana yerimda artel bor, hali dinni bor, dinni bor, bor, qatlar ham bor. To'xtatinglar bir-birlaringni. Bulashdi. Bitta hozir qo'lni yuvib atib ketib qolsa kim pulni tikadi deb aytgan. Tanirmidlaring Jahongir akani oldin. 3 yil oldin, 3 yarim yil oldin yigitidi. Gullab yotuvdi, bir qistirsang, boshqatdan unnasi yana bolalik bir qarib ketdi bechora. Nechida yotib, nechida turishni yozmaysizlarmi sizlar? Yulduz Usmonovani bilet, palon pul ekan dedilaring. Yana nima dedi? Biz ishlab keldik, halolimizni qilsin Allohim.
Xudodan qo'rqinglar. Yo'q gaplarni gapirdilaringiz, chidadik. Ko'cha supurishga yaramaydi o'sha hozirgi. Bloger deganlaringizning yarmisi savodli, yarmisi savodsiz. Asha savodsizlarni ko'rsangiz, onasi bilmay qatqa tishlagani borib telefon olib bergan, ha, mana shu mana nima qilaman ko'cha supurib berdi, yozib hammani yomonlaydi xolos. Yaxshi narsa ham yozadimi? O'qigan blogerlar. Sizlar qattasizlar, nimaga jim turibsizlar? Agar rostakamiga borib qaraydigan bo'lsangiz, men ko'p hollarda taniman, blogerlar hammasi bilmayman, erkaklar ham ko'p. Ishlayotgan erkaklarimizni o'z holiga qo'ydi. Ishlayotgan yigit qizlarimizni o'z holiga qo'ydi. Hozir men to'yxonada xojonalarni ko'rdim. Ey, ashlarni qo'liga berish kerak qamchini. Ashlarni qo'liga qamchi bersa, men sanlarni blogerlarni qalamini qattiq kirib qolishini ko'rardim. Ana shu xojonalarga berish kerak, ko'rsatib qo'yadi. Videorakizim bu. Shuning uchun men temani qattiq qaytaryapman, tema dastlab ko'pchiligingizlar. Men sizlarni taniyman. Bitta isbotlab berishim mumkin. Shuning uchun buni haqorat deb bilmanglar, bilmanglar. Endi sizlar shunaqa g'ar-g'arligini qiladida. Tema deganlar temadaman dedim. Nima qilasizlar? Ha, deb bunaqa emasman. Shunaqasizlar. Lekin ishlatgan odamni tegishlari. Bizga ishimiz yo'q. Kim nima bo'lsa bo'lursin. Yigitlar, Jahongir aka va Jahongir aka o'xshaganlar. Xafa bo'lmanglar. Pullaringni olib kel, tashinga tik ko'ringlar. Yurtlarimizga tik ko'ringlar. Biz faqat sizga duo qilamiz. Yurtimiz gullasin, sog' bo'ling. Masjidimiz ham ko'rsatib qo'yaylik. Biz duo qilamiz. Iloyo, ilovon deb bizni qarg'aganlarning kosasi tullarga to'lsin deydi-yu. Va Alloh yukini ko'rsatib qo'ysin. Va men o'ylaymanki, mani yaxshi yomon gapimga xafa bo'lmanglar. Xudoyo, xudovonda kosalaring tullarga to'lsin. Lekin tullarga to'lganda baxtli bo'laman deb o'ylamanglar. Iloyo, ilovonda to'lsin-da og'irligini ko'targanini bizga ham ko'rsatsin. Mana Yulduz Usmonova ham o'z fikrlarini bildirib o'tib, Instagram sahifalarida qoldirilib, bemalol ko'rishingiz mumkin. Endi aziz yurtdoshlar, siz bu mavzuga qanday qaraysiz? Bu to'g'ri, noto'g'ri, kim haq, kim nohaq? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bu albatta bizga qiziq. Kuni kecha 17 noyabrda bu bo'layotgan muammoga oydinlik kiritish maqsadida yana suhbat o'tkazildi. Bunda Toshkent shahar hokimligi hamda kunu jurnalistlari bilan orasida suhbat bo'ldi. Ma'lum qilmoqchimizki, Toshkent shahar hokimligi o'rtasida bo'layotgan bu muhokama bartaraf etildi va hokimlik tomoni ham jurnalist tomoni ham bir-birini tushunishdi. O'ylaymanki, jurnalistlarga, blogerlarga taqiqlash, ya'ni qandaydir muammoni ommaga chiqarish, ya'ni qandaydir ma'lumotni sizlarga yetkazib berishimizda buni bizga hokim yoki boshqasi bo'ladimi? Buni taqiqlashda hech kimni haqqi yo'q. Hattoki bu narsa O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 7-bob 29-moddasida ham belgilab qo'yilgan. Aziz yurtdoshlar, bundan kelib chiqib xulosa qilib ayta olamizki, hammasi yaxshilik bilan tugaganidan biz xursandmiz. Shu borada endi o'ylaymizki, bunaqa muammolar yuzaga kelmaydi. Barchangizga xayr deb qolamiz. Sizlar bilan Soliha bo'ldi. Hammaga rahmat. Rahmonov Production Sankt-Peterburg shahrida barcha turdagi video va foto xizmatlarini taklif etadi. 4K formatda ssenariy asosida klip, to'y, love story, tug'ilgan kun, fotoalbom va reklama roliklarini tasvirga olish hamda sifatli montaj ishlarida yaqindan yordam beramiz. Murojaat uchun telefonlar